O'zimizga berayotgan savolga javob topamiz. Lekin bundan oldin, do'stlar, iltimos, sizlardan hoziroq layk bosing va Omonxon YouTube kanaliga obuna bo'lib qo'ying. Chunki bilasizlarmi nimaga? Sizlar har safar Darknet chiqqandan keyin keyingi qismi to'xtovsiz so'rasizlar. Ishoninglar, bu menga qiyin. Chunki mana har bitta Darknet videosini olish uchun biz dacha arendaga olamiz va yana ko'plab xarajat qilamiz. Va bilinglar, YouTube bizga juda mayda pul to'laydi. Ya'ni biz bu pul bilan hattoki bir oy topgan pulimiz bilan bittagina videomizni ham qoplolmaymiz. Ya'ni hamma pulni biz o'zimiz boshqa joydan olib kelib, shu videolarni sizlar ko'ringlar deb qo'yamiz. Va shuning uchun ham bizani agar sizlar layk bilan qo'llab-quvvatlamasanglar, bizda motivatsiya o'lib qolishi mumkin. Shuning uchun hozir layk bosinglar. Chunki sizlar layk bosgandan keyin 100% sizlar Darknet 6-qism chiqsin deysizlar va mana shu 6-qism chiqadi. Ya'ni nima bo'lgan taqdirda ham sizlar bu Darknet serialini davomini ko'rasizlar va shu davomini ko'rish uchun sizlarga ikkitagina shart. Birinchi sharti: hoziroq videoga layk bosing, ya'ni 105 ming layk va Darknet 6-qism chiqadi. Va ikkinchi eng muhim sharti obuna bo'lish. Do'stlar, ayni mana shu Darknet 5-qismdan menga atigi 33 mingtagina sof obunachi kerak. Menda har bitta videodan qancha obunachi kelgani bor va aynan sizlar qaysi payt obuna bo'lganinglarni ham man statistikadan ko'ra olaman. Давайте mana shu payt obuna bo'linglar va man biling obunachilarni mani qo'llab-quvvatlashini. Shuning uchun hoziroq obuna bo'ling, 33 ming obunachi va 105 ming layk. Nimiki bo'lgan taqdirda ham Darknet serialini davomini olamiz. O'ylashimcha, sizlar shartni bajardinglar.